Payt hajga borib kelgan bo'lasizda siz, tushunyapsizmi? Men sizga mana to'yni ssenariysini tushuntirib beraman. Biz kelin bilan kirib kelamizku, keyin kirib kelganingizdan keyin, biz kirib kelganimizdan keyin orqadan anaqa дежурный aytadida, состав: "Hoji bobo mana kelyapti hajlardan", deydi. "Kutib oling, Abdurahmon doda", desam, mana shunaqalardan olib kirib kelasizda to'yxonaga. Hamma sizga kampirlar keyin tappa tappa tashlaydi toyingizga. Og'riydi, hozir og'riydi. Ukol qilgan joyimi? Hozir og'riydi, keyin yaxshi bo'lib ketadi ota. Men yaxshi bo'lib ketishingizga ishonaman. Bilasizmi? O'zi o'ynab berasiz bu to'yimda. Sahnalarda. Mana shashilak, Qanaqa kostyum shunda bo'lasiz? Oq kostyum shundami yo oq kostyum shundami yo qizil kostyum shundami? Oq kostyum shunda kirib kelasiz. Oppoq. Hajlarga borib kelgan doda bo'lasiz. Oq do'ppilar, qiyiqchalar, yaxtakchalar. O'ynasak ham bo'laveradi.